Okey qarang, bu videoni ko'rayotgan odam bor. Toshni o'tkazib yuboradi bor. Lekin bizni muxlis bo'lsa o'tkazmaydi, chunki bizani eskidan 95 nomerdagi Lacetti'da arendada yurgan vaqtimizdan beri kuzatib kelayotganlar bo'lsa, birinchi ijodimiz. Shukrlar, qancha kutdik Ro'shanxon aka? Ancha bo'ldi, ancha. Bu muxlislarimiz bilan oila bo'lib qoldik. Bu oilamizga yengillikda aytishimiz kerak endi. Aytamizmi? Aytamiz. Qarang, azizlar, aziz kuzatuvchilar, bizni har doim aytadi, mana syomkalarimizni kam internetga yozib ketishadi, bor, haqiqatdan qiyomatli do'stmisizlar, haqiqatdan misol uchun nimadir qilasizlarmi deganimizga. Bugun bizni Chang Motors'dan nima qilamiz aka? Aka, do'stim sizga mana shu mashinani xarid qildim. Qarang, azizlar, mana buni xarid qildim Shohid akamga. Hozir eng katta quvonch qanaqa bo'lyapti. Bir paytlar tushuntirib beramiz-ku, nechizlar. Arendaga haydab yurgan mashinamizni hozir o'zimizniki bo'lib turasa havas qilardi bu blogerlar ko'rganimizda. Mana mashinacha, qarang, mashinachani qarang. Do'stimga yozib qo'ydi. Menga qanaqa do'stlar bormikan? Bunaqa do'stlar juda ko'p bor. Do'stimga deb mana shu videoni ham misol uchun hozir do'stiga tirs-tirs tarqatib qo'yadi. Ne buni qarang, tanladingiz siz o'zingiz? Men ajralib turishim kerak-da. Mandanmi? Albatta. Lekin mashina bir xil, aytib qo'yaman, mashina bir xil, men ajralib turishim, mashina rangini tanladim. Xudo xolisa, kommentariyada 95 nomerda haydab yurgan Lacetti'ning nomerini eslab qo'yganlar yozsin, chiroyli sovg'amiz bor, xudo xolisa. Demakki, oldindan bizni kuzatib kelayotgan odam bo'ladi, xudo xolisa. Mana shu videoni maksimum tarqatamiz, xudo xolisa. Do'stlarga, shunaqa do'stlarga tarqatinglarki, bir-biriga shunaqa mashina olib, hadya qilishlikni hammamizga nasib qilsin.